Dastur buxgalteriya hisobini yuritish uchun to'ldirilgan hisob varaqlar rejasi va boshqa sozlamalar bilan qo'yiladi. Hisob yuritish sozlamalarida foydalanuvchi tomonidan o'zgartirilishi mumkin. Dasturda ishni boshlash uchun zarur bo'lgan asosiy ma'lumotlarni to'ldirish uchun hisobni to'g'ri yuritish maqsadida asosiy sozlamalarni o'rnatishga yordam beradigan yordamchidan foydalanish tavsiya etiladi. Ya'ni kim startup bo'lmoqchilik, mana shuni nazarda tutmoqda. Ammo muqobil yo'lda quyidagicha biz boshida ko'rsatilgandagi, yuqorida ko'rsatilgandagi, yuqoridagi videoda ko'rsatilgandagi tarzda foydalansangiz osonroq varianti bo'ladi. Analitik hisob parametrlarini predpriyatiy menyusidan nastroyka parametri uchoti shaklida o'rnatiladi. Ya'ni kim vid details bo'limida ma'lumotlar bazasida tashkilotlar shug'ullanuvchi faoliyat turlari ko'rsatiladi. O'rnatilgan bayroqchalardan kelib chiqqan holda zarur sozlamalar ro'yxati aniqlanadi. Agarda tashkilotlar kamida bittasida ishlab chiqarish, ishlarni bajarish yoki xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, производство, продукция, выполнение работ, оказание услуг bayroqchasi o'rnatiladi. Agarda tashkilotlarning kamida bittasida chakana savdo bilan shug'ullanadigan bo'lsa, розничный торговля bayroqchasi o'rnatiladi. Zapasi bo'limida ushbu shaklning zapasi bo'limida quyidagi sozlamalar o'rnatiladi. Agarda tovar moddiy boyliklarini sotish ularni tashkilot balansiga amalga qabul qilinishidan oldin bajariladigan bo'lsa, разрешается специальный запас при отсутствии остатка по данным учёту. Bayroqchasi o'rnatiladi. Agarda tovar moddiy boyliklarini sotish ularni tashkilot balansiga amalda qabul qilinishidan oldin bajariladigan bo'lsa, разрешается специальный запас при отсутствии остатка po danim uchun bayroqchasi o'rnatish zarur. Agarda tashkilotlarning kamida bittasida qaytariladigan ishlar hisobini yuritsa, vedetsiya uchun vazoratni tari bugisini qo'shimiz shart. Agarda tashkilotlarning kamida bittasida partiya hisobini yuritsa, vedetsiya uchun po partiya dokumentan pasplini bayroqchasini o'rnatish zarur. Bu holda tovar moddiy boyliklari hisob varaqlariga partiya subkontasi qo'shiladi. Hujjatlarni o'tkazishda partiya subkontasi avtomatik ravishda to'ldiriladi. Yaratilgan partiya subkontasi faqat FIFO usulida hisob yurituvchi tashkilotlar tomonidan foydalaniladi. Tovarlarning o'rtacha tannarxi bo'yicha hisobga oluvchi tashkilotlar uchun partiya subkontosi to'ldirilmaydi. Agarda dasturda zaxiralar hisobi har xil omborlar bo'yicha yuritilmasa, ne evidensiya variantini tanlash mumkin. Agarda omborlar bo'yicha hisobga zarurat bo'lsa, omborlar kesimida faqat zaxiralar miqdorini hisobga yuritish mumkin. Bunda evidensiya po количеству varianti tanlanadi. Vidicha po количеству и сумме variantini tanlash zaxiralar miqdori va ularni qiymat hisobini omborlar kesimida yuritilishiga olib keladi. Bunda zaxiralardan chiqib ketish narxi har bir ombor uchun alohida aniqlanadi. Tovari разнице bo'limida agarda tashkilotlarning kamida bittasida chakana savdo bilan shug'ullanadigan bo'lsa, tovar разнице bo'limida quyidagi sozlamalarni o'rnatish mumkin. Vana nomenklatura, обороты,
29.23. Товари в розничной торговле по продажной стоимости счетуге маумлали янги номенклатуры субконтос кошелады. Ушбу субконты бойче қолдықларсыз фақат маумлалар соқпаланады. Поставка мендейс. Счетуде товар в розничной торговле по продажной стоимости и 1982-да торговля на цинке в не автоматизированной торговой точке счетлариге ставка НДС субконтос кошелады. Денежные средства болема. Агар ташкилотлардан камда биттаси пул маблағларни айланиш моддалари бўйича ҳисобга юртишда денежный средств бўлимида по статьям движения денежный средств байроғи ўрнатилади. Агарда байроқча ўрнатилса, пул маблағлари счетларига статья движения денежный средств субконтос кошелады. Хамда банк ва касса ҳужжатларида пул маблағлари айланиши моддаларини танлаш мумкин бўлади. Hujjatni o'tkazishda ko'rsatilgan moddaga asosan subkonto qo'shiladi. Naqd pul mablag'lari hisobi tashkilot kassalari kesimida yuritiladigan bo'lsa, vesti uchot nalichniy sredstv v razrezi kassiy organizatsiyaga bayroqchasi o'rnatilishi shart. Agar bayroqcha o'rnatilsa, pul mablag'lari shotlariga kassa organizatsiyasi subkonto qo'shiladi. Har bir kassa uchun alohida kassa hisoblarini shakllantirishga zarurat bo'lsa, razilet kassa ikkinchi pokazdagi kassa bayroqchasi o'rnatiladi. Rashyuty va kontragentim bo'limi. Rashyuty va kontragentim bo'limida barcha tashkilotlar uchun yagona hisoblangan xaridorlar va ta'minlovchilarning to'lov muddatlari belgilanadi. To'lov muddatlari kechiktirilgan qarzdor summalari hisobotlarda aks ettirish uchun foydalaniladi. Bu joyda 90 kun dasturga ko'ra turishining sababi 60 bank ish kunida, ya'ni kim 90 kalendar kunida kunigacha davom muddati doimiy shakliga ko'ra sizning shartnomangizda ko'rsatiladi. Ya'ni kim agarda ta'minlovchi yoki xaridorlar bilan muomalada siz xaridorlardan 90 kun ichida pul kelib tushganini qayd etmasangiz, bu joyda xaridorlar qarzdor sifatida sizning dasturingizda ro'yxatda turadi. Agarda siz ta'minlovchilardan 90 kun davomida o'tkazgan pulingizni dasturga kiritmasangiz, unda siz ta'minlovchilardan qarzdor sifatida ro'yxatga qo'yilasiz. To'lov muddatlari har bir shartnoma uchun yakka tartibda Dogor kontragent ma'lumotnomasida ham belgilash mumkin. Hisob-kitob hujjatlari kesimida analitik hisob yuritishda zarurat bo'lsa, dokumentim rasyot bayroqchasiga o'rnatiladi. Rashyot personali bo'limi. Agarda tashkilot kamida bittasida ish haqi bo'yicha o'tkazmalar har bir xodim uchun hosil qilish zarur bo'lsa, po kajdim rabotki belgilanadi. Bu holda 67.10 rashyot personali ma'plati trudi shotiga
Robotniki organizatsiya subkontosi qo'shiladi. Agarda barcha tashkilotlar mehnat haqi bo'yicha ma'lumotlar bazasi jamlangan o'tkazmalar orqali barcha xodimlar bo'yicha kiritmoqchi bo'lsa, svodni po всем работникам belgilanadi. Odatda qonunga ko'ra, по каждому работнику, ya'ni kim xodimlarni har bir xodim uchun belgilanishi zarur. Shuning uchun uni qoldiramiz. Zachyot avansi bo'limi. Agarda zachyot avansi va kontrangentim i подотчетным лицам в системе выполнится в автоматический режим. Bayroqchasi o'rnatilsa, bo'naklarni hisobga olish kontrangentlar bo'yicha shartnomalar kesimida hisobdor shaxslar bo'yicha esa o'zaro hisob-kitoblar qoldiqlari saqlanuvchi shotlar bog'liq bo'lmagan holda amalga oshiriladi. Agarda zachitit avans po kontrangentim toki po ustanovlenim sotvisinim shutam bayroqchasi o'rnatilsa bunaklarni hisobga olish bo'yicha shartnomalar kesimida amalga oshiriladi. Bu holda ustanovit sotvisi shto для зачёта аванс по контрагентам хаволасида тегишли хисоб-китоб буна ва бунаклар счётлари кўрсатилади. Жойда кўрсатиб ўтиш керак. Яъни ким 60 10 га 40 10, 46 10, 40 16 га 63 16, 40 10 га 63 10, 60 16 га 43 16, 60 15 га 43 15. 15 ga 63 15 shu tarzda ko'rsatib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Va bizga avtomatik ravishda qo'llangani ma'qul. Xuddi shu tarzda hisobdor shaxslar uchun shotlar muvofiqligi ko'rsatiladi. Производство bo'limi. Ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar uchun производство bo'limida rejaviy narx turi ko'rsatiladi. Oddiy holda ushbu rejaviy narxlar ishlab chiqarish hujjatlariga tushadi. Agarda xomashyodan ishlab chiqarish jarayonida foydalanishda namlik evaziga vujudga kelgan miqdor farqi hisobga yuritilsa, учитывать уровень влажности при передаче сырья в производство bayroqchasi o'rnatiladi. NDS bo'limi. NDS bo'limida xorijiy valyutadagi hujjatlar uchun va kelib tushgan qiymatliklar bo'yicha qo'shimcha qiymat solig'ini hisobga olish aks ettirish usullari belgilanadi. Agarda zachyot NDS по приобретенным ценностям производство документа поступления без автоматической зачеты танлансы. Савараклар режасы 40-10. Счет. Хар бір қошымчы қимат салығы үчін алақыда сөп счетларге еге болады. Ва қошымчы қимат салығы бойча бунакларына қысапқа олыш. Келіп түш құжатларды атразит. Transit widget NDS bayroqchasi o'rnatilgan holda amalga oshiriladi. Aksizning nalog. Stavka aksizning nalogi havolasi bosilganda stavkalarni to'ldirish uchun shakli tanlanadi. Buning uchun programma vedetsiya uchun aksizning nalogi bayroqchasi o'rnatilgan bo'lishi zarur. Hamda bu joyda aksiz soliqlari kiritib o'tilishi kerak bo'ladi.
Shu bilan bizning hisob parametrlari bo'yicha darsimiz tugadi. Keyingi darsimizda tashkilotning hisob siyosati bo'yicha ko'rib o'tamiz.